Bugun o'zbek taomlarini dunyoning istagan burjagidan topa olasiz. Masalan, o'zbek palovni. Mana bu palov esa Istanbulda tayyorlangan. Palovxo'rlar ham faqat O'zbekiston yoki Afg'onistonda emas. Turkiyada ham ko'p. Çok lezzetli yemekler var. Özellikle özbek pilavına bayılıyoruz. Juda lezzetli yemekler bor. Xususan o'zbek palovini juda sevamiz. Tez-tez kelamiz bu yerga. Bu oqshom ham voz kechilmas o'zbek palovi, bulonisi hamda mantisidan olmoqchiman. Mantidan da olarım. Restoranni afg'onistonlik tadbirkor Amonullo ochgan va Navoiy deb nomlagan. Navoiy bizning shoirlardan biri. Uning uchun Navoiy mehmon saroyi ismini qo'ydik, ya'ni ham o'zbek ovqatlari bor burada. Uning uchun shundan istifoda qildik. Nima uchun sarmoyangizni Afg'oniston emas, Turkiyada yotqizdingiz deb so'rayman Amonullodan. Afg'onistonga ham qilsa bo'ladi, vaziyat, ya'ni amniyat birozdan qo'rqishi ko'p. Bo'lgan nufus ko'paygan, afg'onlar bor, masalan o'zbeklar bor, har o'lkadan bor uchun keldik burada. Ya'ni sarmoya guzorlik shuning uchun qildik. Afg'onlarimiz uchun, o'zimiz uchun bir joy bo'lsinki, mardimiz afg'onimiz kelsin, rohat o'ltirib, o'z taomlaridan yemoq uchun. Turkiyada xorijlik bir tadbirkorning ish yuritishi qanchalar oson yoki qiyin? Qilish shumalla Turkiyada biroz oson, ya'ni o'zlari qulaylashtirganda inson istagan biznesini qila oladi. Istar restoran oching, istaring, ya'ni boshqa bir narsa, ya'ni ijoza, ya'ni ruxsatini beradi kishi. Mavqedan istifoda qila olamiz. Bu qattiq tutgan yo'q. Ya'ni amniyatidan, ruxsatidan, ulardan qo'rqish yo'q. Moliya oladilar. Endi sotishingizga ko'ra moliya oladi. Boshqa tarafdan bu yer faqat ovqatlanadigan emas, vatandoshlarning uchrashib didorlashadigan joy hamdir. Tamam, bizlar ba'zan bachalarni yig'ib kelamiz. Palov bor, kabob bor. Tamam, vatandan uzoq biz, bu laziz g'izolarni o'zlaymiz. O'sha uchun kelamiz sherga. 5 daqiqa o'tiramiz, muhabbat qilamiz va bu g'izolardan sarf qilamiz. Istanbullik mushtarini bu yerga tortgani esa faqat o'zbek taomlari emas ekan. Piyolaga bayildim. Piyolani juda sevdim. Biz turklar choyni yaxshi ko'ramiz, ammo bunday idishda to'ldirib hech ichmagandim. Qora choy dedilar. Aslida turk choyi ekan. Piyoladagi choyning ta'mi yanada yoqimli tuyuldi menga. Nihoyat o'zim ham palovdan tatib ko'rishga qaror qildim. Bu albattaki afg'onistonliklar tomonidan Turkiyaga ochilgan ilk restoran emas. Lekin raqobat haqida gapirilganda, restoran moliklari korvon ko'pdir, rizqi bo'lakdir degan maqolni eslashadi. Fazil Ahmad Yalg'uz, BBC Istanbul.